Ro'yxatga ko'ring. Mana bu bolam o'tli o'tli joyga uring, mana shu yerda yaxshi bo'ladi. Sho'p cho'pni, dodalarim, cho'p cho'pni. Dehqonchiligimiz zo'r bo'lsin, dehqonchi ekinimiz zo'r bo'lsin. Cho'p. Qorlar ham qiynab yubordi, yomg'ir qorlar. Qachon to'xtar ekan a? Gullagan daraxtni ham dardini bor. Ha, bolam. Yaxshimisiz? Rahmat, qayerdan kelyapsan, bolam? O'tirib yonma. Qayerdan o'tirib kelyapsan? O't qani? Adam o'tirib yonma. Mana shu o'rog'ingdan foydalanib bir ish qilsang. Mana bu o'tib ko'ryapsan a? Hop. Yerga 3 marta ur. Ana asalarilar, dehqonchiliklar bu yil yaxshi bo'lmaydiganga o'xshayapti. Bolam, o'shanga bir harakat qilib 3 marta yerga ur. Sho'p sho'p bobolarim, qor yomg'irlarimiz to'xtagan. Doda, qayerga uring? Mana shu ko'rgin, bolam. Dehqonchiligimiz zo'r bo'lsin. Dehqonchiligimiz, ekinimiz zo'r bo'lsin. Asalarilarimiz, dehqonchilik quyosh ana chiqib ketsin. Cho'p cho'p bobolarimiz, arilarimiz uchib ketsin, eson omon chiqsin. Eson omon chiqsin, dehqonchiligimiz, ishlarimiz yurishib ketsin.